Barçalenge, salom aleyküm. Bana bir gün paskemizge geldik. Endiki kılıyor işimiz küçsüz aileler bu içe. Küçsüz ailelerde ahvalı kanaka. Ularda içi de nima bo'lyapti yaptı. Ular bu içe hem de video kıyım keldi. Yani küçülü aileler bas. Bu sredni aile. Orta aile. Dimarımı doğulab olaman. Dimarda nimada tutatasiz degan savol ham bo'ldi. Men oddiy tuxum solayotgan kletkani maydalab solaman. Yaxshi tutaydi. Demak, ko'rsatadigan bo'lsam oddiy mana yonida ko'rsatib qo'yay. Demek tuxum sotadigan joyga borsalaring, mandaqa qopda mana hozir men shuni 5000 so'mga oldim. İçide to'la qog'oz. Bu mana bitta sezonimga yetsa kerak. Bundan ham ortib ketadi. Tutashi yaxshi. Bittada. Уже bittada. Demak, yoqdim. Bu oilamiz o'rtacha oila. Ya'ni bunu men ozgina kengaytirdim. Arsi ko'proqmikin deb. Qarasam bunga hali yurgan yo'q. Mana chekkada romkada uje bular 5 romkada o'tiruvdi. 6-chi romkani qo'shgan ekanman. Mana demak romkada to'liq asal bo'lyapti. Bir asal kelishni boshlagan. Bu tomoni ham mana yiltillab yotibdi. To'liq asal bor. Endi hozir paxtada arilarga dori sepilyapti. Shuning arilar ora-orada o'lib ham turadi. 100% ko'tarilib ketmaydi. Bular mana tuxum ichinki. Bu tomonini ko'radigan bo'lsak, mana yopiq rasplot. Yopiq rasplot o'sha arisi cho'ta kam. Ancha o'sha ozgina zaharlandi shekilli. Romkalarda ari to'liq chiqmayapti. Mana o'sha asal quyishni boshlagan, bu ham ochilgan ramkalarga. Buni naprot qisqartiraman men, kengaytirmayman. Shuni qisqartirishga qaror qilyapman. Arisi oz, mana matka. Matkani ko'rdik. Alamatga kök belgilangan. Matka uruq qo'yapti. Chekkadek karmovoy. Karmovoyda ham rasplot, bu tarafida asal, pirga, bu tomonda mana rasplot bo'lib yotibdi. Demak, bunga ozgina zardob quyaman. Zardob endi bu profilaktika. Har arim ochganimda zardob sepaveraman. Tabii bu hech qanaqa kreshni ham haydaydi kanasini. Keyin arilarni kuchli qiladi. O'tgan safar aytganman, zavodda ishchilarga qatiq berishadi. Bu ham xuddi shunaqa. Hozir paxtaga qarsa dori sepishyapti. Shuning uchun ularni profilaktika qilib turishimiz kerak. Aramizda muammo yo'q. O'sha jitcha kengaytirganim ham bilintiryapti. Ularni hozir men qisqartiraman. Ya'ni o'zini mana shu 5 romkasiga qoldiraman. Mana bu romkani uje sekin tortishni boshlab, o'zlashtirishni boshlashgan. Bu menga kerak emas hozircha. Uni qisqartiraman. Ari ichida oz. Bu devorda chiqib qolmaganda, o'tgan safar kelganimda ari ko'p edi. O'shuning uchun bitta romkaga kengaytirdim. Endi mana bitta romkaga qisqartiryapman. Qisqartirilgani ma'qul. Shunaqa kommentariyaga yozishdi. Sherzod aka yozdilar.
O'ta Sherzod aka Farg'ona viloyatida asalari uyushmasida rahbar bo'lib ishlaydilar. Arichilik bilan anchadan beri shug'ullananlar. Shunaqa kommentariy yozdilarki, aralaringizda o'ta ko'p mashina qo'yib yuboryapsiz. Qisqartiring iloji boricha. Yo'llar mana kengaytirib yuborgandim oqibati. Demak, buni hozir yopib qo'yamiz. Demak, ushbu oilamizni ham ko'rishdi. Ko'rib bo'ldik. O'z fikrlaring bo'lsa, kommentariyga qoldiringlar. Bo'lsa like qilib qo'yasizlar, yoqmagan bo'lsa dislike. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar.